Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlar bilan yana suhbatda. Bugungi videomiz Qurban hayit namozidan keyingi video. Go'sht narxini bilamiz. Siz esa kanalga obuna bo'lib, like bosing. Biz esa videoni boshladik. Surgut shahridan siz granitsa Qozog'istonga kirdi chiqdi qilmoqchi bo'lsangiz, Tojikiston O'zbekiston pasportini stollarda muammoingiz bo'lsa yoki RBP ga topshirmoqchi bo'lsangiz, demak men sizlarga Faramuz akani tavsiya qilaman. Mana aziz obunachilar, biz boshladik obzorimizni. Agar siz kanalga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va like bosing, chunki ko'proq bizni do'stlarimiz, musulmon do'stlarimiz ko'rsin videoni va o'ziga kerakli ma'lumotni olsin bu yerdan. Mana go'shtlar bu yerda. Qo'y go'shtlari hammasi o'zimizning musulmon yigitlar so'ygan qo'ylarni. Malish qo'ylar albatta. Mana bizni berdi. O'zbek, har xil millatlar bor, tojik bor, qirg'iz bor, qozoqlardan ham bor. Checheniya, hamma yerdan kelgan yigitlar bor. Namozdan keyin, Qurban hayit namozidan keyin bu yerga kirib, uy-uyga hamma go'sht olib ketyapti. Mana bu yerda katta mollar va qo'y go'shtlarini narxini bilamiz, harakat qilamiz bilishga. Xo'sh. Mana biz bilib ham oldik. Katta molimizni go'shtin narxi 350 rubl ekan. Qo'yi narxini go'shti 400 rubl ekan. Laqimning narxi esa 440 rubl ekan. Baranina 400 rubl, gavyadina 350 rubl, laqim 440 rubl. Ana endi o'zingizni shahringizda qanchadanligiga solishtirib oling. Bizda bu ne to'lka bugun narx ko'tarilgan yo'q. O'sha oldin ham shunday bo'lgan va bugun hayit, Qurbon bayram kuni ham mana shunday bir xil narxda bo'lib turibdi go'shtlar. Lekin mol bu go'shtlar, lekin kechirasiz, adashib ketdim. Go'sht bugun juda ham ko'p olib chiqibdi bu yerga. Ya'ni aytgancha jivoy qo'ylar ham bor ekan ko'chada. Bir donasi 8 ming rubl, 9 ming rubldan ekan. So'yib halollab berar ekan sirasi o'zlari. Uni olmoqmiz biz. Mana bu yerda Qirg'izistonlik akalar savdo qilyapti bu yerda. Chunki hozir Rossiyada faqat shu qirg'izistonlik grajdanstvolariga, Qirg'iziston grajdanstvolariga uje savdo qilish mumkin yoki rossiyalik pasportga savdo qilish mumkin ekan. Mana yonidagi magazinga kirdik, yo'l akay. Bu yerda ham halol magazin ekan. Magazin nomi halol ekan. Kalbasa va bu yerda kitoblarigacha bor ekan, o'shlarni ham bir ko'rib o'tib ketdik. Shuni sizlarga ulashmoqchi bo'ldik bu videolarda. Albatta kanalga obuna bo'lib, like bosasiz degan umiddamiz. Like bossangiz, qancha ko'p bossangiz, shuncha ko'p boshqa do'stlarimizga ham yetib boradi. Like birovga tarqalishiga yordam beradi. Mana ko'rib turibsiz, asalni narxi 850 rubl. Yarim litri. Mana bu yerda tola vitrina halol kalbasa, ana halol deb yozib qo'yibdi.